shuni bitta bosamiz. Aktiv Herobrine bosamiz. Bo'ldi. Tushunmasligi mumkin. Как 3 ta chiq. Hey avvalo tuzum sizlar bilan men Bola Shahu. Bugungi Herobrine videomizga xush kelibsiz bolalar. Короче, bo'loz Herobrine chaqiraman. Sizlar yashab joylashgan bo'lsanglar, videoni boshladim. Davayte mana qo'limizda qandaydir bir totemga o'xshash narsa bor bolalar, shuni bitta bosamiz. Aktiv Herobrine bosamiz. Bo'ldi. Da bolalar, atmosfera o'zgaryapti. Da. Atmosfera general settings qanday bor ekan? Visual effect. Oy. Da bunga tegmay qo'yaram. Event settings, watching, random fire, watching bir nimalar random, 2 shunaqa bir narsalar bor ekan. Chat message. Chatdan ham olish mumkin. Qani ko'ramiz, chatdan bizga yoza oladimi? Okay bo'l. Sizlar videoga like bosib, kanalga obuna qo'yinglar. Davayte. Xo'sh, watch teleport qilish chat message nimaga yonmadi? Mana. Endi yonda adashmasam. Hozir bir ikkita da atak hujum qilish o'chib turamiz bolalar, bu sal qiyin bo'lib ketishi mumkin. Atak hujum qilishda o'chib instant. Da bolalar, короче, buni bo'ldi, inventimizga olib qo'yamiz degan survivalni boshlaymiz. Okay. Qandaydir lekin biomda paydo bo'libmiz. Menga yoqyapti. Da. Okay, ketdi bolalar. Unda. Okay, yaxshi. Menga yoqyapti lekin Herobrine bilan sarguzashtlar. Fikrlarni kommentariyada yozib qoldirishingizni so'rayman. O'zim o'qib chiqaman albatta. Okay. First stack. Da. Yasadim. Bizga albatta topor kerak bo'ladi bolalar. Tushunmadim. Nima yasab bo'lmayapti? Yo, Minecraft bug bo'lyaptimi? Yasalish kerak-da bolalar o'zi. Aslida vizualni realni yasash kerak. Nima bo'lchiman, bu daraxt bo'lmaydimi? To'xtaylar. Qanaqa daraxt o'zi? Nega yasab bo'lmaydi? Agar bunaqa daraxtlarni yasab bo'lmasa, biz pishamiz bolalar. Da mana bunaqa daraxt bo'ladimi? Agar shu ham bo'lmasa bilmadim, nega ololmadim? Tushib ketibdi. Bolalar, lekin vashtak bir qo'rquvlarga boy bo'ladi degan umiddaman bu video bolalar. Okay. Balki daraxtlar to'g'rimi bolalar? Yana ham bilmadim. Da daraxtlar ekan. Значит, bunaqa daraxt olmaymiz bo'pti. Ketdi. Bolalar, Minecraft bug bo'lyapti, ekan bo'lsa-da. Yo, Herobrine shunday qilyaptimi? Aniqini bilmadim. Nima o'ta olmayman. Bo'ldi. Barklar ustidan o'tib bo'lmas ekan. Okay. Как? Buncha bug. Oy bolalar. G'alati ovozlarni eshitib turibmiz. Sizlar eshitgan bo'lsanglar albatta. Afshim bir qaranglar-da, o'z tushunmadim. Da Minecraftimiz buzildimi yo? Okay, bolalar, o'ynaveramiz. Shu tarafda qishloq bo'lishi ham mumkin. Ko'rgan bo'lsanglar, qovoqlar chiqyapti. İzleyimiz. Yo, böyle toshli narsalar yasamadik hali. Uzr. Kirka. Ketdi pastga bolalar. Tosh olamiz. Davol. Videoda agar sal xatoliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'rayman oldindan bolalar.
Okey, qaranglar. Bolalar tushunmadim. Nima bo'lyapti? Okey, bolalar. Yaxshi. Xo'p, tosh oldik 12 ta. No, yana ham kerak bizga. Da bolalar, короче, toshli narsalar oldim. Cho'taman, qovoqlar tugamayapti. Значит, shu tomonga ketaylikchi. Qishloq topsak, no, uy qurardik, o'sha yerda yashab qolardim, ya'ni. No, videoga like bosibsizlar, mazza qilib ko'raveringlar, nimadir topdim. Da, yana o'sha qovoqlar. Bu yoq uji tupik. Bola, agar kadrlarda Herobrine ko'rgan bo'lsanglar, o'sha momentni yozib qoldiringlar, men o'zim ko'rib chiqaman. E'tibor bermayapman unchalik hozircha. Da bola, yo'l-yo'lakay mana unda bir piramida ham topib oldim, bu albatta Herobrine'ga tegishli. Kak biladiganlar biladi va yana bitta topdim. Bu bilmam. Bizga emotsiya bildiryaptimi? Okey. Biyom uju yana o'zgardi. Bir boshqa joy. Oy, ovqat topishimiz kerak aytgancha bolalar. Negadir survivalimiz o'xshamayapti. Lekin men shu Trek Capitator modida men shu daraxt sindirib ko'rgan bo'lardim. Bolalar izlashdi. Wow, bolalar. Zar. Bu mod totganlardan keyin bir xil tushunmasligi mumkin. Kak 3 ta chiqdi. O'tirib turib buzasizlar bolalar. Bir xil tushunmaydi buni. O'tirasizlar, buzasizlar. Uy, tapurimsan nima bo'ldi? Uy, skeleton qayerdan paydo bo'ldi? Qoch. Voy, tegdi baribir snayper. Kelyapti ekan orqamizdan. Voy, zombilar qayerdan paydo bo'lyapti? Da, Herobrine paydo qilyapti bolalar, da. Biz o'z tapor yasolmasak, aniq holimizga voy bo'ladi. Da bolalar, mana kichkina piramidacha topib olamiz, значит bizani Herobrine kuzatyapti. Agar ko'rib qolgan bo'lsanglar, boya aytganimdek belgilab ketinglar kommentariyaga. Okey. Bolalar, lekin umuman qo'y chiqmadi. Bugun aniq yerda uxlab qolamiz. Yana shunaqa biyomlar, kuzgi fasl biyomi. No, bolalar, tushunmam. Yo mod bilan qo'shilgan, yo men qo'shganman. Anig'ini bilmayman lekin. Okey, ketaveramiz. Uy, yugura olmay qoldim. Alamlisi. Agar kimdir quvlagan taqdirda men hayotda qocha olmayman. No, ovqat chiqmar ekan bu biyomda bolalar, menga uncha yoqmayapti shu tomonlari. Da tovuq chiqdi. O'ldi. Cho'ta sal qo'rqinchli bo'lib boshlayapti. Bu. Nariga o'tishimiz mumkin. Что? Значит, pechga yasaymiz bolalar, mana keraksiz narsalar tashaveramiz. Okey. Pechka mana. Xo'p, qo'yamiz. Da toqat bor. Olma. Da bola olma yeymiz. Ay. Mana bola yeyapman. Da qornimiz to'yapti sekin. Lekin bir joyda qolish juda ham xavfli deb o'ylayapman. Quyosh da kechib bo'lyapti. Buni nima qilaman? Yo'qni o'zim ham bilmayman, lekin boshqa biyom ham topdim. Bo'ldi, bu ovqat sal keyinroq qilib qo'yaylik. Yer tagida uxlab qolishim ham mumkin bo'lar, lekin qandaydir ovozlar. No, qanaqadir g'alati ovozlar eshitilyapti. Agar sizlarga eshitilayotgan bo'lsa, men hozir naushnikda o'ynayapman. Quloqqa beryapti-da. Zvuk. Mana bitta
qo'ylar ham g'alati lekin. Jun berdimi? Berdi. Okey, qo'y topdim. Albatta yeymiz. Qo'y debman, sigir bola. Mojit mana bu yerda. Okey, uji kech bo'lyapti, siz kim bo'lsanglar. Da. Oyaga ovqatimizni yeb. Da, mana qo'y. Oddiy taporni o'ldiray. Da bolalar, like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Davaydi, hali hech kim bosmadi menimcha. O'lmayaptimi bola? Bilmam. Da mana buni. Sal baglar uchun uzr, mana endi o'ldi. Juda qiyin bo'ladi deb o'ylayapman. Ikkitagina qo'y topilsa edi, oq qo'y bolalar, biz uxlardik. Ha, hozircha aniq u chiqmasligi qo'ylar. Okey. Lekin Herobrine paydo bo'lgandan beri hali uni ko'rganim yo'q lekin. Sizlar da mana. Ikkita bo'ldi. Bitta qo'y chiqish kerak bolalar. Mana bu guldan rang yasasam bo'lmasmidi bolalar? Oq yasadim da. Oq yasadim, men qora junni qanday oq qilsa bo'lardi, esimdan chiqib ketgan bolalar. Mana ahvol yutib berdi, esda yo'q. Qanday qilardi buni? Lekin ranglash ish stoli bo'lish kerakmi deyapman, yo bunday qilinarmidi? Yo. Da bolalar tushunarli. Lekin menga mana oq rang kerak, bu sariqda. Bu ham kulli rang ekan bolalar, bizga oq. Qanday qilinadi oq? Tushunman. Bu ham sabzi rang bo'lib qolyapti. Qanday bolalar oq? Da hozir hammasini kulli rang qilamiz junlarimizni bolalar. Go. Shunda bizada nega? Hali rang qilolmadik-ku. Da bolalar, kallamga qoyil. Mana bolalar, endi yotoq yasasak bo'ladi. Uy bolalar, Herobrine ko'rdilar. Bolalar. Uji Herobrine paydo bo'lgandan beri birinchi marta ko'rdim. Bolalar, sizlar agar ko'rgan bo'lsanglar, sraz kommentariyga yozib qoldiringlar. Okey, biz hozir bilasizlar yotoq yasaymiz. Tezroq. Nima bo'ldi? Voy, bu Minecraft. Bir tushunmayman-da. Qarachi bo'la ko'rdinglar. Herobrine birinchi marta chiqdi. Bizaga u yomon alomat degani. Kravat yasaylik. Qo'yamiz uyi. Da birdan uxlavordim da. Okey bolalar, mana tong otdi uyi. Herobrine emas. Atrofimizda ham bor. Okey. Da 13 minut bo'ldi. 14 minut. Da bolalar. Like bosib kanalga qo'yinglar va yana qovoqlar chiqdi. Shu qishloqqa yaqin yuribmiz-da bolalar. Ezashdi. Qaysi tomonga ketsak bo'ladi? Bola kommentariyada yozinglar. Da mol ekan. Ya'ni sigir. Okey. Sarguzashtimiz zo'r bo'pti. Da ovqat pishirib olaylik bolalar uji. Vafshim bir o'ldi. Okey bolalar. Короче, qani pechkam. Mana turgan ekan qo'limni oldi.
tosh H va H. Da bolalar zor. Yani pechka yasolamanmi? Yo'q, yasolmayman. Men yerdan tosh olamiz, значит. Ko'proq tosh bizga albatta ziyon qilmaydi. Temir topsa lekin zo'r bo'lardi bolalar. No qishloq izlaymi yoki uy qurib tirikchilik qilaymi bolalar? Shuni kommentariyada yozib yuboringlar. Hozir video tugash kerak. Mana bug bo'lib boshlab, значит, Herobrine oldimizda bo'lishi mumkin. Men boshqa birovlar videosida ko'rdim. Herobrine o'ynab, ya'ni video chiqarishdan oldin ko'rib chiqdim. No, yaxshi, lekin Herobrine modi. Zo'rlar bor ekan. Lekin kamchilik tomonlar borlar, lekin nima deydi bir sal video nimaiki yaxshi chiqsa chiqadi. O'zim ham kafolat bermayman agar sizga yoqsa, bosib ketinglar. Okey, bolalar, lekin обязательно obuna bosib qo'yinglar, shuncha mehnat, shuncha nima deydi? Kaloriya, energiya degandek. Go'sht pishiramiz. Da bolalar, necha minut? 16 minut bo'lib ketibdi. Sizlar bilan shu yerda xayrlashishga to'g'ri keladi, nega desanglar, montaj deganda o'shanda bir ishlar bor. Ham uy ishlari deysizlarmi? Bolalar, xayr, salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Keyingi qismini chiqaraman albatta. Kommentariyada yozib qoldiringlar, nima qilay, uy quraymi yo qishloq topaymi? Xohlasanglar uy qurib tirikchilik ham qilaman bolalar, da bolalar. Xayr, lekin qishloq topsa, normal bolalar. Okey bolalar, xayr, salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Okey.